Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol beradilar. Bir odam Hanafi mazhabida bo'lsa, endi boshqa mazhablardagi kitoblarni o'qishi, mavzularni eshitishligi mumkin emasmi? Debdilar. Endi hozirgi kundagi bu mazhabga mutaassib bo'lgan odamlarning gapi bu aslida. Go'yoki Abu Hanifa mazhabigina rahimahulloh islom, go'yoki bu boshqa mazhablar go'yoki yahudiylikmi? Nasroniylikmi? Shunaqa qarashadi. Chunki mana shu darajada adovat bu yahudga qilinadi aslida. Uni kitobini o'qima, uni ma'ruzasini eshitma degan adovat yahud yoki nasroniy shunga o'xshagan odamlarga qilinadi. Bu hozir Hanafiyman deganlar go'yoki o'zicha shunaqa qarayapti boshqalarga. Yoki juda ba'zilari o'zini insoflik ko'rsatsa bu ularniki, bu bizniki deb oladi. Ya'ni ular o'z yo'liga, biz o'z yo'limizga deb oladi. Hozirgi go'yoki zamonaviy bag'ri kenglik, masalan, hozirgi zamonda odamlar dinda bag'ri keng bo'lishyapti, ya'ni demokratiya. Xohlagan inson musulmon bo'lsin, xohlagan inson yahudi bo'lsin. Hozirgi hanafiylar ham mana shu yo'lga o'tib olgan. Ya'ni biz hanafiymiz, shuning uchun endi mana shu diyorlarda tug'ilib qolganmiz, shuning uchun biz hanafiymiz. Nimaga shofiylar shofiy desa, ular chunki o'sha diyorlarda tug'ilgan, shu uchun ular shofiy. Nimaga hambalilar hambali desa, chunki ularni yurti shunaqa. Hamma o'zini yurti bor deydi. Mana bu narsa hamda to'g'ri aslida. Bu darajada boshqa mazhab sohiblariga adovat, nafrat, uning gapini eshitma yoki ana uning mazhabidagi kitobni o'qima degan narsa. Qanday qilib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hali bu hanafiy shofiy degan gapni qo'ying. Ahli kitoblar, haqiqiy yahudiylar, nasroniylarni qilgan rivoyatlarini bizga rivoyat qilishimizga ijozat berganlar. Hadis va an bani Isroil wala haroj. Bani Isroildan hadis aytaveringlar, hech qisi yo'q deganlar. Faqat rost ham demanglar, yolg'on ham demanglar, ishonchi yo'q ularga deganlar. Demak, ijozat beryapti, qarang, hatto yahud nasroniyni gaplarini gapirib yurishlikka, modomiki dinga teskari kelmasa, ya'ni faqat tasdiqlamanglar ham, yolg'on ham demanglar deganlar. Ha, endi qanday qilib bir inson qaysi bir iymon bilan Hanafi mazhabidan boshqa darsni eshitma, uni mazhabidan boshqa kitobni o'qima deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudiylikni eshitib, rivoyat qilishga ijozat beryaptilar. Yoki yahudlar kelib, agar Qur'on sunnatga to'g'ri gapni gapirsa, Rasululloh tasdiqlardilar. Masalan, bir yahudiy kelib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga aytgan: bizning kitobda shunaqangi xabarlar borki, Alloh taolo qiyomat kunida yerni bir barmog'iga, tog'u toshlarni bir barmog'iga, daraxtlarni bir barmog'iga, hayvonlarni bir barmog'iga qo'yar ekanda deb, shu osmonlarni bir qo'liga olib, Alloh taolo hammasini keyin qismlab, men malik podshohman, kim podshoh mendan boshqa der ekan deganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kulganlarda tasdiqlaganlar yahudiy degan gapini. Bu Qur'onda bor buning asosi deb, keyin Allohning so'zini o'qib berganlar. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ degan oyat, ya'ni insonlar Allohni qadrlashmayapti, butun yer yuzi Allohning qabzasida, qismida bo'ladi qiyomat kunida degan oyatni o'qib berganlarda yahudiyning gapini tasdiqlaganlar. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudiyning gapini tasdiqlab turibdi, to'g'ri bo'lgani uchun. Qanaqa qilib bir odam endi Hanafi mazhabidan boshqa kitobni eshitma, o'qima, ma'ruzani eshitma deydi? Yoki bir yahudiy keladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga. Sizlar o'zlaringni shirk qilmaymiz deysizlar, o'zlaringda ham shirk bor deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytadi: "Ha, nima ekan u shirk?" desa, aytadiki: "Ha, sizlar aytasizlar, mana odamlar aytadisizlar deysizlaringni, musulmonlar aytadi. Mashaalloh va sha Muhammad deyishadi. Ya'ni Alloh xohlasa va Muhammad sollallohu alayhi vasallam xohlasa deb aytishadi. Bu shirk degan. Yoki Alloh xohlasa va faloncha xohlasa deb aytishadi. Bu shirk degan. Sizlar Allohga tenglab qo'yapsizlar o'zlaringni ham falonchalarni yoki Muhammad alayhissalomni. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarni qaytarganlar. Ana shu ishni qilmanglar, bo'ldi deganlar. Yahudi aytsa ham, hattoki mana to'g'rida tengi qilib qo'yapti, bo'ldi qilmanglar shu ishni deganlar. Ya'ni Allohga qo'shib boshqani nomini yonida zikr qilmanglar deganlar. Demak, mana yahuddan ham, nasroniydan ham yoki hattoki shaytondan ham haqda aytsa qabul qilgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Abu Hurayra radhiyallohu anhu qissalarida Abu Hurayra radhiyallohu anhu shaytonni ushlab oladi. Shayton shunda 3 marta ushlab olganda, 3 marta ham qo'yib yuborib, oxiri 3-uncisida shayton yana iltimos qilib, qo'yib yubor meni deganda, shunda shayton Abu Hurayra radhiyallohu anhu ga aytadiki, senga bir narsani o'rgataman, qo'yib olsang deb, oyatul kursini o'rgatadi.
Agar shuni o'qib yotsang, tunda senga hech shayton yaqinlashmaydi. Alloh tomonidan bir farishta tushib seni qo'riqlab turadi deydi. Shunda Abu Hurayra radhiyallohu anhu buni Rasulullohga aytganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Sadaqaka va huwa kazub." O'zi yolg'onchi bo'lsa ham senga rost aytibdi dedilar. Tasdiqladilar shaytonning gap bo'lsa ham haq bo'lganligi uchun. Endi qanday qilib bir inson kelib Hanafiy mazhabidan boshqa darsni eshitma kitobni o'qima deydi? Haq bu izlanish bilan topilinadi. Inson mana shunaqa hamma mazhabdagi haqni izlash kerak. Allohu a'lam.